Assalomu alaykum aziz tomoshabin, sizning e'tiboringizga tarixiy dunyo o'zining bir-biridan qiziqarli tarixiy voqealari bilan ko'nglingizdan joy oladi degan umiddaman. Qadimgi Misr davlatining tashkil topishi, Nil daryosi Afrikaning shimoliy sharqida sivilizatsiya vujudga kelishiga katta zamin yaratgan. Qadim o'tgan zamonlarda Nil vodiysi odam o'tolmaydigan papirus butalari bir-biriga chirmashib ketgan botqoqlik bilan qoplangandi. Ularda sansanoqsiz yirtqich tumshoqlar kun kechirardi. Quruq yerlarda yovvoyi hayvonlar galasi sang'ib yurardi. Botqoqlarda esa zaharli ilonlar yashardi. Vaqt o'tgan sayin iqlim o'zgarib bordi. Suv ham yildan yilga kamayaverdi. Shimoliy Afrika ham cho'lga aylana bordi. Odamlar Nil vodiysini o'zlashtira boshladi. Tarzda ziroatchilik aholining asosiy mashg'ulotiga aylandi. Milloddan avvalgi 4000 yillik boshlarda odamlar Nil daryosi qirg'oqlaridagi yerlarni o'zlashtirishga bel bog'ladilar. Odamlar Nil vodiysidagi sermashaqqat turmush sharoitiga moslasha boshladi. Qirg'oq manzilgohlar nom deb ataluvchi kichik davlatlarga birlashdi. Har bir davlatni nomarx boshqargan. Vaqt o'tishi bilan nomarxlar hukmdorlarga podshohlarga aylanishgan. Misrda ikkita podshoh hukmronlik qilgan. Bir quyi Misr, shimoliy Misrda, boshqasi esa yuqori Misr, janubiy Misrda davlatni boshqargan. Miloddan avvalgi 3000 yillikda ikkala davlat o'rtasida urush bo'ladi va yuqori Misr hukmdori Menes g'alaba qozonadi. U birlashgan mamlakatning birinchi hukmdori Firavini bo'ladi. Yagona va birlashgan davlat uchun yangi poytaxt bo'lmish Menfis shahri barpo etiladi. Ko'p yillar mobaynida nomlar hukmdorlari o'z mol-mulkini ko'paytirib oldi. Natijada Misr mustaqil davlatlarga aylangan, alohida nomlarga barchalanib ketadi. Vaqt o'tishi bilan mamlakatlarning qayta birlashuvi ro'y beradi. Bu davlatning poytaxti Fiva shahri bo'ladi. Olimlar Misr tarixini ilk qadimgi, o'rta, yangi va so'nggi podshohlik davrlariga ajratishgan. Qadimgi podshohlik davrida Sinay yarim oroli bosib olinadi. Mahalliy qabilalar Misrga soliq to'lay boshlashadi. Firavinlar Nubiya va Liviyaga ham yurish qilib shaharlarni taladilar. Asirlar, chorva mollari va boshqa boyliklarni egallab oladilar. O'rta podshohlik firavinlari janubiy Falastin yerlari va Nubiya shimolini Misrga qo'shib olishga erishadilar. Miloddan avvalgi 18 asr oxirida ko'chmanchi Giksos qabilalari Misrga hujum qildi. Misrliklarning piyoda qo'shinlaridan farqli o'roloq Giksoslarning asosiy kuchi otlar qo'shilgan jangovar aravalar bo'lgan. Bir askar otlarni boshqarib turgan, ikkinchisi esa kamondan dushmanni nishonga olib o'q uzgan. Quyi Misrni bosib olgan Giksoslar Misrliklarning shahar va qishloqlariga hujum qildi. Ularni ayovsiz taladi va odamlarini asirlikka haydab ketdi. Bu vaqtda o'rta podshohlik ko'plab mayda nomlarga bo'linib ketgandi. Ular Giksoslarga soliq to'lardi. Faqat Fiva shahri hukmdorlarigina Giksoslarga itoat qilmagan. Bosqinchilar zulmidan xalos bo'lish taraddudiga tushib qolgan nomlar hukmdorlari Fiva shahri atrofiga birlasha boshladi. Bir qancha janglarda Fiva nomining firavini Yaxmoz Giksoslarni tormor etib, bosqinchilarni Misrdan haydab chiqardi. Itoatsiz hukmdorlarni o'ziga bo'ysundirgan Yaxmoz yangi firavinlar sulolasi asoschiga aylandi. Ana shu firavin zaminida yangi podshohlik davri boshlandi. Yangi podshohlik hukmdorlari qo'shni davlatlar bilan kurashni endi bosqinchi sifatida davom ettirdi. Firavinlar Nubiya va Orta Osiyo mamlakatlariga hujumni boshlab yubordilar. Firavin Tutmos 2 Falastin, Finikiya va Suriyani istilo qilishni boshladi. Undan keyin firavin Tutmos 3 yurishni davom ettirdi. Orta Osiyoda Misrliklar hukmronligini o'rnatdi. Bo'ysundirilgan xalqlar Misrliklardan nafratlanib, o'z erk va ozodligi uchun kurashganlar. Misr firavinlari bir necha yil mahalliy qabilalar bilan urushadilar. Bu firavinlar sillasini quritdi. Davlat zaiflashib qoldi. Yangi podshohlik ham alohida nomlarga tarqalib ketdi. Miloddan avvalgi 7 asrda Misr yana yagona davlatga birlashdi. Mamlakat iqtisodiyoti va madaniyatida yuksalish boshlandi. Ammo tez orada Misrga yangi bir dushman bostirib kiradi. Forslardan ulkan lashkar to'plagan Shahonshoh Kir 2 o'g'li Kambiz 2 miloddan avvalgi 525 yilda Misrni bosib oladi.